Salom alaykum. Aka, son aytsangiz, pul yutib olasiz. Son ayting, pul yutib olasiz. 1 dan 100 gacha uqtirgan soningiz. 1 dan 100 gacha. Ya shoshilyapsiz. Ha, bepul, bepul aka, joningiz sog' bo'lsin. Biza sizga pul beramiz, aka. Nechi pul yutib olaman? Qatdan bilamiz, aka, mana har xil summalar bor. 1 dan 100 gacha uqtirgan soningiz. Pulda belgi bo'ladimi unda? Yo. Son ayting, aka, mana tug'ilgan kun sanangizni ayting-da. 23. 23 pul sizga. Saning, aka. Ustidanmi? Ya, ha, oling, hamma pulni oling, saning, oling. Saning, qani ketdi. 23-chisi sizga. Do'stlar, qaranglar, hozir akamiz homiylarimizga подписка bosgan bo'lsalar, 20 million beramiz. Kim bizga homiy bo'lib, живой obunachi ko'paytirmoqchi bo'lsa, shu nomerlarga yozinglar, do'stlar. 100 ming. 100 ming gap yo'q, 100 ming olishingiz mumkin. Aka, qarang, siz hozir 100 ming so'm yutib oldingiz. Men sizga 20 million beraman agar Temur брат ga подписка, Temur брат подписка bosgan homiylarga подписка bosgan bo'lsangiz yoki oxirgi 10 ta videoni hatto bittasiga like bosgan bo'lsangiz, 1 million beraman. Ko'rmagan ekan. Yo'q, endi ko'raylik, 100% o'zingiz endi ko'rasiz. Joningiz sog' bo'lsin. Temur bilan 1 million 700 obunachim bor, aka, charchamang. Do'stlar, qaranglar, shu imkoniyat albatta sizlarda bor. Sizlar shu ko'rib turgan videolarga like bosinglar, homiylarimizga подписка bosib qo'ysanglar, keyingi ishtirok tasavvur qo'ysalar, sizlar bo'lsanglar 20 million pul yutug'ini yutib olasizlar, do'stlar. Qani go.